Assalomu alaykum. Bugun 7 aprel 2025 yil. Xudo xolasa, ishlarimiz davom etyapti mana. To'salar ko'rishinglar mumkin. Inshaalloh, elda xizmatidamiz. Xizmatda bo'lsa, nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. 90 ga 120 lik колодец larimizdan. Mana bular kaltalari bo'yi 60 lik, 50 lik, 45 lik nargilari. Ko'rishinglar mumkin. Au, tepada turganlar kattalar ular, 170 liklar. Mana bo'ylarini qaranglar mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 qator. Xudo xohlasa, 6 qator qilib terib tashladik. Olib borib kavlab qo'yib berish xizmatlari har doimgidek mavjud, akalar. Mana mashinaga yuklayapmiz. Sekin ustasi o'ziga deydi. Nosa. Mana ko'ringlar. Nomerlar qo'yib qo'yamiz, akalar. Ko'rsalarimiz tagi mo'l. Telefon aloqa chiqaverasizlar. El xizmatidamiz. Mana kelyapti. Kuyov bolani olib keling, kuyov bolani.